Assalomu alaykum Sportsuz sayti va Prosta podkast muxlislari. Bizda navbatdagi son va bizning bu galgi mehmonimiz O'zbekiston U23 terma jamoasi sardori va Neftchi futbolchisi Jasur Jaloliddinov. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ushbu intervyuimiz homiysi Beeline TV platformasi. Jasur, Olimpiadaga yo'llanma olganingizlar bilan tabriklayman. Yaqindagina bo'lib o'tgan Osiyo Kubogini eslash bilan intervyuimizni boshlab olsak bo'ladi menimcha. Assalomu alaykum. Tabrik uchun rahmat. O'ylaymanki, bu hammamizning yutug'imiz. Muxlislar, sizlar, jurnalistlar, xalqimiz, prezidentimiz hammaniki deb o'ylayman, chunki uzoq kutdik bu yo'llanmani. Biz ham juda uzoq yil mehnat qilib harakat qildik. O'shancha o'ylaymanki, bu hammamizning yutug'imiz. Hayot haqidagi taassurotlaringizni o'zgartiring. Cherry Tiga 8 Pro Max. Bu uslub, texnologiyalar va dizaynning timsolidir. Keling, endi har bir o'yinga qisqacha to'xtalib o'tsak, guruh bahslariga va play-off oxiri final bilan Osiyo Kubogini yakunlaymiz va boshqa savollarga o'tamiz. Dastlabki o'yinda Malayziyaga qarshi ko'pchilik bu o'yindan qoniqish hosil qilmadi, chunki Malayziya bilan o'yinda yirik hisobdagi g'alaba kutilgandi. Lekin bunaqa bo'lmadi. Qiyin boshlab oldik Osiyo Kubogini. Har doim startlar qiyin bo'ladi. Bu butun jahon futbolida kuzatiladigan narsa, lekin shu hamma ritmga tushmoqchi bo'lgan payt g'alaba bilan boshlash bu juda ham muhim, ya'ni ishonchli g'alaba bilan. Biz buni tushunib turgandik. Muhimi ishonchli g'alaba qozonib oldik. Birinchi o'yin ko'proq natija gapiradi birinchi o'yinda, chunki keyingi guruhdan chiqishga, keyingi rejalaringizga ko'p turtki bo'ladigan, rejalar tuzish uchun bo'ladigan o'yin. O'shaning uchun qiyin bo'ldi. Lekin biz tushunib turgandik, keyingi o'yinlardan ritmga tushib ketib, hammasi o'z joyiga tushib ketishini. Shunaqa ham bo'ldi. Lekin Malayziyani ham yaxshi jamoa degan bo'lardim. Ispan treneri bo'ladi. Shu asosan himoyadan chiqishdi. Ko'zga tashlanib turibdi baribir Ispaniyan futboli. Keyin yana aytish xohlardim, Osiyoda hozir kuchsiz jamoalar o'zi yo'q. Har bitta jamoa jangga chiqqandagi sizga osonlikcha o'yinni berigisi kelmaydi-da, qanaqadir qiyinchiliklar bilan o'zini qanaqadir tutib chiqqan rejalari bo'ladi, shu rejalar asosida qarshilik qilishga harakat qiladi-da sizdan. Yana o'ylaymanki, o'zi Osiyoda umuman kuchsiz raqiblar yo'q. Hamma jamoa qanaqadir sizga muammo tug'dirishga harakat qiladi o'zini tayyorgarligidan kelib chiqib. O'shaning uchun o'ylayman, hozir hamma o'yinlar qiyin bo'ladi. Bizni ko'rsatgan rezultatimizga finalgacha 14-0 da keldik, 14 ta gol urib. Shunga qanaqadir xulosalar chiqishi mumkin, lekin o'ylayman, o'zimiz kechirgan his-tuyg'ularni qiyin, juda qiyin. Har bir o'yin sizga katta qiyinchiliklar tug'dirib beradi. Biz guruh bosqichini oxirgi o'yinida raqib tanlash imkoniyatimiz bor edi-da. Yo, Saudiya bilan o'ynab, keyin Yaponiya bilan o'ynash, yo bo'lmasam Koreya bilan. Yo bo'lmasam bu yoqqa o'tib olish, Qatarni yo'liga tushishimiz mumkin edi. Hech shu raqib tanlash haqida aniq ketdimi? Fikr almashildimi u yerda? Yo, umuman farqi yo'qmidi? Unaqa xayol o'tmadi bizdan, lekin baribir biza hammadan oxirgi o'ynaganligimiz sababli biz ko'rib turardik har o'yin o'yinlardan keyin. Biz o'yinimizdan oldin rezultatini bilib turardik-da, hamma guruhda qanaq holatligi. Biz xayolimizda ham yo'q edi Saudiya bilan tushishimiz. Shu treningovkadan qaytganimizda ko'rdik, ularning guruhi pala partishli bo'lib, Saudiya biz bilan tushib qolgan. Endi baribir o'zaro gaplashishlar bo'ldi, lekin biz juda uzoq yo'l bosib keldik bu maqsadgacha. Saudiya bilan shu finalda to'g'ri kelamiz deb turgandik-da, ikkita tomondan borib finalda o'sha qasosimizni o'sha final uchun olamiz finalda deb turdik. Xudo shunaqa bizni olib keldi chorak finalda. Final o'ynadik desa ham bo'ladi ular bilan. Shu o'ylayman turnirdagi eng muhim final musobaqa taqdirini
o'zgartirib yuborgan o'yin Saudiya bilan O'zbekiston bo'ldi deb o'ylayman, chunki e'tibor tarafdan har tomonlama bilinib turgan o'yin qanaqa keng miqyosda o'tganligi. O'shaning uchun ham o'ylayman, baribir Saudiya bilan tushimizni bilib tayyorlandik. Yana ularga bildirish uchun raqib tanlamayotganligimizni, bizada boshidan shunaqa tayyor edik maqsadimiz yo'lida, kim chiqsa ham surib tashlashga shunaqa tayyor edik-da har tomonlama. Biza olimpiadadan aytaverardi Timur aka, olimpiadadan medal olib kelishimiz kerak, maqsadni kattaroq qo'yishimiz kerak deb aytaverardilar. Hali Osiyo Kubogi boshlanmasidan turib olimpiadani maqsad yo'q, birinchi ochilganimizdan buyon shuni aytardilar, tepparoqdan so'raveraylik, shu kattasini so'raylik deb aytardilar. O'ylayman shunaqa katta maqsadlar qo'yganimiz uchun ham bu vazifamizga shunaqa ishonchli erishdik deb o'ylayman. Agar faqat olimpiada deb yurganimizda yanada qiynalardi. Haqiqatdan eng muhim o'yinlardan biri bu Saudiyaga qarshi o'yin bo'ldi, lekin raqib u o'yinda futbol o'ynamadi-da. Ko'p chopdi, o'sha qisqa follar bo'ldi, har xil hushtak chalib o'yin ritmiga ham ta'sir qildi. Saudiya shunda kuchi yetmadimi? Asosan ataylab shunaqa o'ynadimi? Ataylab o'ynadi, bu aniq. Baribir o'yinlardan, yana natijalardan menimcha Saudiya tushunib turgandi, baribir cho'chaydi-ku, cho'chiganini his qilib turgandi biz ularni. O'yin boshlangandan keyin 100% amin bo'ldik. Futbol tarafdan ular o'yinni oldin yutqizib bo'lgan bizga. Shu o'zini maqsadlarini boshlashdi. Biz ushbu narsaga ko'nikib qolganmiz. Bu Saudiya bilan 7-chimiz, 8-chi o'yinimizda shu pakerleniyamiz yoshlikdan bir-birimizga qarshi o'ynadik. Bu orada bir urushlar ham bo'lib ketdi. Ha, ko'p voqealar bo'lgan, ancha oldin boshlangan. Shularni bilib turdik, bu oxirgi nuqtasi aynan shu o'yinda qarama-qarshilik hal bo'ladi. Yo ular yutib ketadi, yo biz yutib ketamiz shu battle-da. O'shanga biz juda yaxshi tayyorgarlik ko'rdik bunda. Anu bo'ladi-ku, kuchliligingizni his qilib turasiz, har tomonlama ishonch tarafdan. O'sha o'yinda his qildim, qanaqadir ular qo'rqib turganini bizdan xavotir. O'shanga shunaqa qilishdi. O'zini sabablarini qilib, ular o'zini stili bo'yicha, lekin biz aniq edi ularni anu provokatsiyalar uchmasdik, chunki shuncha yo'l bosilgan, hamma mas'uliyatni his qilib turgandida, hech kim orzusiga, o'z vataniga, komandasiga xiyonat qilmadida bu turnirda. Bunaqa qilmasligimiz ham aniq edi, chunki jamoamizni ham ko'rib turibsizlar qanaqa kuchli edi. Hamma tushunib turgandi shu maqsad yo'lida Parijga olib chiqamiz deb, O'zbekistonni olimpiadaga olib chiqamiz deb hammamiz miyada tayyor edik hamma narsaga. Indoneziya bilan o'ynadik va olimpiada yo'llanmasi hal qilindi bu o'yinda. Indoneziyani bu yergacha yetib kelgan sizlar uchun surpriz bo'ldimi? Surpriz rezultatidan, lekin o'yinlarni ko'rib turgandik-ku biz. Hamma jamoani, hamma o'yinni ko'rib turgandik. O'zimiz yig'ilib, kechqurunlar ovqat yeb, hamma jamoa to'g'risida bizda tushuncha bor edi. Lekin birinchi guruhda Avstraliyani qoldirib ketishdi ular. Уже e'tiborimizni tortdi. O'yladik Koreya bilan, lekin bilib turdik, baribir oson bo'lmasligini, hech kim bir-biriga osonlikcha bermasligini, ularda ham tarixiy yo'lida Indoneziyani Avstraliya, Koreyalardan o'tganini o'zi уже hurmatga sazovor edi, hurmatga loyiq edi. O'shaning uchun ularga ham jiddiy tayyorgarlik ko'rdik. Hamma kuchli taraflarini, kuchsiz taraflarini o'rganib, chunki butun O'zbekiston uchun muhim kun bo'lish arafasida edi. O'shaning uchun ham maksimal ravishda jiddiy tayyorgarlik ko'rdik ularga ham va o'ylaganimizda ham, o'ylaganimizdan ham ko'proq ham ular ham surprizni tayyorlashdi. O'zi bundan musobaqaga nazar salsa, eng qiyin o'yin menimcha shu Indoneziya bilan bo'ldi. Ular ham yaxshigina qarshilik ko'rsatdi, gol urib olganimizcha juda qiynaldik. Va bu o'yinda siz zaxirada qoldirildingiz. Bu murabbiy bilan kelishilgan holdami hammasi? Ha, shunaqa edi. Rotatsiya qilmoqchi bo'ldim. Hamma o'yin. O'zi asosan deyarli har bir o'yinda rotatsiya ko'rdik biz. Har xil tarkib ko'rdik. Bir xil tarkib umuman tushmadi menimcha bizda. Hamma o'yinni hisoblaganda ham hamma narsani hisobga olib, holati har taraflama hisoblab juda yaxshi rotatsiya amalga oshirishdi deb o'ylayman. Trenerlar kuchlarni taqsimlab hammanikini
o'ylayman Indoneziya bilan o'yin ham o'xshadi. Trenerlarimiz planman o'ylashimcha hamma narsa o'ylangandek bo'ldi. Baribir eng qiyin o'yin Indoneziya bilan bo'ldi, lekin eng muhimi Saudiya bilan bo'lgandi. Indoneziya bilan nimaga uni qiynaldik? O'ylashimcha shu paytgacha chiqilmaganligi ham olimpiadaga juda katta bosim olib keladi. Xayollar baribir erishilmagan narsaga ozgina qiyinroqdi. Shuni evaziga ham oldinlari shu qiyin bo'lgan deb o'ylayman chiqish. Oldin ham kuchli tarkibimiz bo'lgan, kuchli murabbiylar bo'lgan. Lekin shu mana shunaqa payt his qilib ko'rdik-ku, shu oxirgi nuqtada erishilmaganligi uchun bosimni ortib ketishi, qanaqadir xayollar baribir bu juda qiyindi. Lekin Xudoga shukur biz amalga oldik, bu bosimni ham hamma narsani ko'tara oldik. Rosa qiynaldik gol urishga Indoneziyaga ham. Chunki mana hozir ursak chiqadigan bo'lib turibdi olimpiadaga. Qaysidir tarafdan ishonish qiyin. Har tomonlama shu tarafdan qiyin bo'ldi. Lekin o'ylaymanki, keyingi olimpiadaga chiqishga o'ynaydigan yoshlarga, keyingi avlod uchun juda katta ko'prik ochib berdi deb o'ylayman. Bizaga yetishmagandi shu narsa. Endi ularda baribir ishonch, qo'llab-quvvatlash, ular уже baribir tushunishadi olimpiada nimaligini, chiqish mumkinligini. O'shaning uchun shunaqa deb o'ylayman. Finalda Yaponiya bilan o'yinda bizga nima yetishmadi? Hamma narsa yetishdi o'ylashimcha. Shu shunaqa bo'lish kerak ekan, shu Xudo bizga o'yin taraflama biz ulardan ancha yaxshi ko'rindik, shu faqat yaxshi o'ynadi deb. Biroz omad yetishmadi. Yaxshi o'ynadi deb o'ylayman. Shu biz loyiqligimiz o'yin bobida ham ko'rsatdi. Uchta muhim legionerlarimiz bo'lmasligiga qaramay, o'yin uslubimizdan voz kechmagan holda o'zimiz uslubni ham ularga o'tkazishga harakat qildik. O'tkaza oldik ham, o'ylayman. Shunisiga ham shukr, Xudoga shukr deymiz, nolimaymiz hech nimadan. Xudo bizga shunaqa tarixiy kunlarni yozishni nasib qildi. Shuni o'ziga shukr deymiz. Xudo bizga ikkita katta sovrin bermadi deb bitta musobaqada. Eng muhimini berdi, lekin ikkinchisini Parijga olib qo'ydi. Ikkinchisini Xudo xohlasa baribir bir kun erishamiz deb o'ylayman. Yoki shu yo'llanma naqd qilingandan keyin finalga nastroy qilish qiyin bo'ldimi? Qiyin bo'lmadi, yaxshi tayyorlandik unda ham. Baribir oldindan chempionlikni maqsad qilgandik turnir boshidan olimpiada o'z yo'liga bu ham maqsadimiz, lekin chempionlik uchun harakat qilamiz deb niyat qilgandik. O'zi anchadan beri bu yo'lga chiqqanmiz. Shu sidqi ko'ngildan, chin yurakdan tilab bu yo'lga chiqqandik. Juda chempionlikni qattiq xohlodik. Jamoamiz bilan o'zim ham ikkinchi marta Osiyo Kubogiga juda yaqin keluvdimda, juda ham bu safarkisida har safargidan ham yaqin keluvdimda, xuddi qo'llarimda turgandek edi kubok, lekin chiqib ketdi. Futbol alam qiladi baribir, lekin nolimaymiz, Xudoga shukr deymiz. Sizlar olimpiadaga yo'llanma olgan birinchi avlod sifatida tarixda qoldinglar. Buni his qilib turibsizlarmi? His tuyg'u qanaqa bo'ldi? Bor ozgina his tuyg'ular baribir bu tushuntirib berib bo'lmaydigan his tuyg'ular, chunki aytganimda erishilmagan-ku bu narsa. Baribir ozgina begona his tuyg'ular. Lekin biz hozir bu narsani o'ylashga vaqtimiz yo'q. Ikki oydan keyin уже olimpiada boshlanadi. Bizni xayolimiz hozir shu olimpiadadan ham yaxshi natijalarni qayd etish, chunki ishonamiz komandamizga, yana bu takrorlanmas avlodni, oltin avlodni. Baribir bizani komandadan oxirgi yakuni bo'ladi. O'ylayman shu oxirgi yakunni yanada chiroyli qo'yishga harakat qilamiz. Biz bilamiz, agar futbolchilar yo bo'lmasam qaysidir yakka kurashda chempion bo'lib kelsa, ular taqdirlanadi mashina yoki qanchadir miqdorda pul bilan. Oxirgi ma'lumotlarga qaraganda futbolchilarga faqatgina $30,000 berildi degan xabarlar chiqdi. Sizlar u pulni qo'ringlarga oldinglarmi yoki kattaroq narsa kutganmidinglar? Chunki biz ilk bor olimpiadaga yo'llanmani qo'lga kiritdik. Yomon emas. Baribir ko'proq kutdik, lekin nima deya olaman? Va'da qilingan narsalar bo'ldi.
faqat shunaqa deya olaman. Ha, demak, olimpiadaga yo'llanma olgan futbolchilar bundan ko'proqga munosib edi. Nima o'ylayman, bizga ko'proqga munosib edi deb o'ylayman. Bu musobaqada legionerlar bilan o'ynadik va ularsiz ham o'yin o'tkazdik. Legionerlar va legionerlarsiz O'zbekiston U23 terma jamoasining farqi nimada? Ja, unaqa katta farq sezdirmasligiga harakat qildik. Yaxshi o'ynadik, lekin baribir o'ylayman, unaqa legionerlarimiz bilan, unaqa o'yinchilar bilan istalgan jamoa kuchayadi, ular bilan yanada kuchayadi komanda. Kerakli resurslarda ular baribir har taraflama tajribasi, mahorati bilan o'zini o'sha yaxshi ligalarda o'ynab turgan tajribalari bilan baribir bilinadi ular bilan, lekin Osiyo Kubogida bir jamoaligimizni ko'rsata oldik. Har qanaqa o'yinchidan ham jamoa ustunligi ko'rinib keldi. Ko'rgan bo'lsanglar, hech kim bitta o'yinchini ko'rsata olmasdi asosiy futbolchi deb. Ko'p edi unaqa, kengayib ketaverardi tarkib. Shu taraflama ham o'ylayman biz ajralib qolamiz. Bu avlodni siz liderisiz, o'sha yoshligidan birga o'sib chiqqansiz va o'sha paytdan siz jamoa sardori bo'lgansiz. Boshqa avlodlar bilan farqi nimada edi bu jamoani? Chunki bizda avval ham kuchli avlodlar bo'lgan, kuchli shu yoshda, lekin olimpiadaga hech chiqa olmagandik. O'ylayman, bizda eng kuchli jihatlarimizdan biri biz bitta maqsad yo'lida birlashib oldik. Qanaqadir qiziqishlamas, hammani o'zini lishni qiziqishlari, biz shu olimpiada, aynan biz maqsadimiz oxirida olimpiada edi, shu yurtimiz uchun biz bitta maqsad yo'lida birlasha oldik har taraflama. Chunki jamoaviy birlash oson emas, qiyin. O'shaning uchun ham jamoaviy sportda nimagadir erishish qiyin bo'ladi. O'sha tarafdan birlash qiyinroqgina, lekin birlashdik. Futbol tarafdan kuchli bo'lish kerak edi. Bunga ham kuchli bo'ldik har taraflama. O'ylayman, birinchi o'rinda olimpiadaga chiqish uchun munosib bo'lishimiz kerak edi. Biz birinchi navbatda chiqishga munosib bo'la oldik. O'shaning uchun ham masalan o'rmon bo'lsa, biz ham xuddi askarlarga o'xshab urushga chiqdik-da, urushga ketardik, faqat urushdan hech kim yutib qaytmagandi-da. Biz o'sha urushga borib yutib chiqishimiz kerak edi. Xuddi shunaqa tasavvurda qiyin narsani bajardik-da. O'ylashimcha baribir ahilligimiz bilan ajralib qolamiz biz. Baribir 4 yil, 5 yil bo'lsa, rostdan ham 4 yil, 5 yildan beri shu terma jamoada bormi? Har xil qiyin vaziyatlar bo'lgan, yutuqli g'ollarimiz bo'lgan. Lekin hamma yutqizgan, yiqilgan joylarimizdan to'g'ri xulosa qilib, kuchli bo'lib yanada oldiga qadam bosganmiz. Shu ham bizni yutuqlarimizdan biri. Kuchli avlodga Temur Kapadze to'g'ri kelib qoldimi yoki kuchli murabbiyga bu avlod to'g'ri keldi? Kuchli avlodga Temur aka tushdilar, lekin baribir murabbiyda anonsi kattaroq deb o'ylayman, chunki oldin ham kuchli avlod bilan chiqilmaganda o'ylayman, bizni ham omadimiz Temur akaga tushib qolganimiz deb o'ylayman. Temur aka juda ham jamoani boshqacha o'zgartira oldilar-da, o'zlarini qarashlari bilan, o'zlarini fikrlashlariga har tomonlama juda ham mayda detallargacha o'rganilgan jamoamiz, to'g'rilangan har tomonlama. Bitta musobaqada qatnashsak, Osiyo chempionatida qanaqadir ko'zga ko'rinadigan xatomiz bo'lsa, oddiy out otishda ham uni ham to'g'irlashga harakat qilardilar. O'shaning uchun ham o'ylayman, bizni ham katta omadimiz Timur aka murabbiy bo'lganlarimiz. Xo'p, shu bilan Osiyo Kubogi mavzusini yopamiz. Endi mavsum boshida Farg'onaning Neftchi jamoasi bilan shartnoma imzoladingiz. Adashmasam, o'sha paytda gaplashib turgandik, sizga xorijdan ham takliflar bor edi, lekin aynan siz Neftchini tanladingiz. Ko'pchilik bolalarimizda, terma jamoamizda takliflar bor edi. Chetdan kelajak uchun ana har xil variantlar. Biz hammamiz shu olimpiada yo'lida voz kechdik, hammamiz shu olimpiadaga chiqishimiz uchun ham hamma variantlardan voz kechdik, chunki shunaqa
legionerlarimizga o'xshab muammolar kuzatilishi mumkin edi. Baribir yangi jamoaga o'tasiz, qo'yib yuboradimi, qo'yib yubormaydimi, savol javob. O'shaning uchun ham biz olimpiada uchun ham shoshmay turishga qaror qilgandik ko'pchilik. Xudoga shukr shunaqa bo'ldi ham. Rejamiz amalga oshganday bo'ldi. Siz bungacha olimpikda to'p tepdingiz va yomon mavsum o'tkazmadingiz, jarimalardan gollar urdingiz va olimpikka keliboq yana o'sha jamoani haqiqiy lideriga aylandingiz. Lekin sizni ketganingizdan keyin nafaqat sizni bitta futbolchilar ketdi olimpikdan va olimpikda qolgan futbolchilar sal xafa bo'lishdi. Chunki hech kim ketmaydi. Hamma shu yerda bo'ladi, chunki zborlar bo'ladi, baribir biz yana birga bo'lamiz deb aytilgandi rahbariyat tomonidan adashmayotgan bo'lsa. Sizlarni ketganinglar futbolchilarga noto'g'ri ta'sir qildi degan gapga qo'shilasizmi? Qo'shilaman. Bor narsa, rostdan ham olimpik bilan o'tganinglar yaxshi mavsum ham o'tkazdik. O'zim uchun ham eng zo'rini o'tkazdim. Hozirgacha jamoa klub miqyosida eng yaxshi o'zim mavsumimni o'tkazdim. Har tomonlama gol, sermahsulli o'ynash hammasidan. O'ylayman, shunaqa anonga kelyapti. Men arenda dedim yana. Mani shartnomam ham yo'q edi olimpik bilan. O'shaning uchun baribir 2 oy qolgandi Osiyo chempionatigacha. Endi mani shartnomam bo'lmaganligi uchun menga gaplashish osonroq bo'ldi ular bilan. Mayli sen bora qol deyishdi. O'zi kontrakting ham yo'q. 2-3 oy hech narsa qilmaydi. Senda baribir o'ynagansan ko'p komandada ozgina tajriba bor bundan. O'ynamay qolsang ham baribir qanaqadir taktikalar o'zgarib ketsa ham jamoangda moslashasan degan anonda qilishdi. O'ylaymanki, o'sha komandamizni tarqatmay turishi uzoq o'ylab qaror qilishdi, chunki ko'p narsalarni o'ylab baribir o'ynamay qolish, u jamoada qanaqa muammolar bo'ladi deb terma jamoani maqsad yo'lida qilindi bu narsa. Biz nimaga har doim kayfiyati tushadi olimpikda borlarni, chunki biz bilib turamizda ko'prog'ini qila olamiz, shu jamoa bilan ham yoshlar ko'proq narsa erisha olamiz, lekin har doim nimadir sababchi bo'lib o'xshamay qoladi. O'yin sifatida hamma ko'rib turadi. Olimpik top 3-talikda, 4-talikda turishini biz o'ylaymiz bolalar bilan. Agar hamma hech kim ketmaganda olimpikdan faqat tarqatilmasdan, qo'yib yuborilmasdan faqat o'yinchi olinganda edi, kuchaytirib shu olinishdi. Chempionlikka kurashardi deb o'ylayman. Qizg'in kurashga qo'shilardi chempionlikka deb o'ylayman, superligada. Hamma shu Qamraliyev birinchi yil ketganlarni hisoblab hech kim ketmaganda juda bir kuchli komanda bo'lardi. Bizga yosh katta o'yinchini ham kerak bo'lmasdi o'sha payt. Chunki hamma yetik bo'lib, yig'ilib tayyor bo'ldi deydi уже terma jamoa miqyosida ham. O'shaning uchun ham shunaqa, endi baribir olimpik loyihamiz ham o'zini oqladi baribir. Shuncha yillik mehnat yuzi yorug' bo'ldi bu loyihani. Chunki hammamiz bor edik bu loyihada, Xudoga shukr. Endi menimcha endi keyingi proyekt yo'lga tushsa kerak. Hozir keyingi proyekt ham yo'lga tushgan, ya'ni Olimpik Mobi Uz deb. Hozir bu savolimni sizga bersam to'g'ri bo'ladimi yoki bu murabbiyga yo olimpik rahbariyatiga berish kerakmi bilmadim, lekin siz o'sha jamoadoshlaringizni ichida yurasiz, u yerda bo'layotgan voqealardan xabardorsiz. Xo'p, olimpiadaga chiqildi. Yozda olimpiada o'tiladi va bu futbolchilarning taqdiri nima bo'ladi olimpikdagi? Men bilmadim, aka, to'g'risi aniq ma'lumotga ega emasman. O'ylashimcha faqat shu Abdurov hozir arendada, shu bolalar bor arendada, ular menimcha qaytishsa kerak, shu birinchi ikkinchi davrada qaytishsa kerak jamoalariga. O'sha shartnoma tuz bo'lganlari qolganlarni bilmadim. Qolganlarni ham endi variantlarni bemalol ko'rib chiqa oladi. Ha, yozda. Chunki hamma tayyor o'yinchilar, shuncha yillik mehnatda baribir ancha o'sishga erishtirdilar. Temur aka juda ko'p futbolchilarni o'ylayman, hamma o'zini yo'lini topib ketsa kerak. Neftchini tanlashingizning asosiy sababi baribir o'sha shu yerda bo'lib turish edi, lekin bu yerda ham sizga boshqa variantlar bormidi neftchida? Nimaga aynan neftchini tanladingiz? Neftchini ambitsiyalari shu baribir chempionlik kurashadigan jamoada o'ynash niyatim bor edi, baribir O'zbekistonda qolsam
Neftchi jiddiyroq qiziqish ham ko'rsatdi, yana o'zini maqsadlarini ham to'g'ri tushuntirdi. Endi baribir hamma jamoani tuzatgan rejalaridan ham tushunsangiz bo'lardi. Qanaqa Neftchi shu transferlar bilan ham o'z oldiga yuqori maqsadlarni qo'yayotganini yashirib o'tirmadi. O'shaning uchun Neftchini tanladim. So'nggi ma'lumotlar chiqdi. Bir orada shu Neftchida moliyaviy holat bilan bog'liq biroz qiyinchilik bor. Jamoa 3 oydan beri maoshlar olmayapti dedi. Keyin buni klub rad etib chiqdi. Keyin yana xabarlar chiqdi, yo'q, yana shunaqa muammolar bor deb. Hozir hammasi yaxshimi? O'ylaymanki, hammasi joyida. Endi ozgincha muammolar menimcha hamma bizda, hamma komandada bo'ladi. Ozgina baland pastliklar. Unaqa yo'q, jamoa deyarli yo'q bizda. Hozircha yaxshi, menimcha hammasi joyiga tushib ketadi deb o'ylayman. Siz bilan oxirgi marta suhbatlashganimizda o'sha gapiraman loyihasiga chaqirganimizda endi Rossiyadan qaytgandingiz va Andijon bilan shartnoma imzolab Andijon safida o'ynayotgandingiz. Undan keyin Lokomotivda faoliyat yuritdingiz va Qozog'istonda Qayratda bo'lib qaytdingiz. Qozog'istonda o'ynab ketishingizga nima to'sqinlik qildi? Qozog'istonda hech nima to'sqinlik qilmadi, o'ynab ketardim ham. O'zim o'sha paytdan Osiyo Kubogidan keyin qaytish xohladim. Chunki men ko'proq borishimga sabab Qurbon Berdiyev trener bo'lganligi uchun edi. Unda ham boshida bormayman degandim. Lekin ko'p murabbiylarim, futbolchidagi tanishlarim maslahati bilan ketgandimda Qayratga, chunki u murabbiyni taklifini rad qilma, o'zing afsuslanasan. Chaqirdimi bor, u odam hammani ham chaqiravermaydi, o'zi telefon qilib deyishgandi-da. O'zimga ham qanaqadir qiziqish paydo bo'lib, u odam bilan birga ishlash murabbiy sifatida qanaqadir. O'sha sababli borgandim, rostdan ham ko'p narsa o'rgandim u murabbiydan. Baribir Barselonani yutgan murabbiy, shunaqa Messi, Suarez, Xavi paytida yutgan. Qiziq bo'ldi o'zimga ham. Keyin Qayratda ozgina moliyaviy qiyinchiliklar bo'lib qoldi, har xil murabbiy ham ketishga to'g'ri kelib qoldi, Qurbon Berdiyev. O'sha menga rosa qo'yib yubormaslikka harakat qildi Qayrat. Lokomotiv pulam to'ladi qaytarib olish uchun ham. Ular rosa olib qolish xohlagandi, o'zlari keyinchalik sotish uchun ham hamma planlari yaxshi edi. Men o'zim xohish bildirdim ko'proq, murabbiy uchun borgandim, qanaqadir keyinchalik muammolar bo'lishi mumkin. Xohish bo'ladi. Keyin o'zimda ham anu bo'lmayapti. Keyin qozoq futboli ham menga to'g'ri kelmas unchalik, chunki pul stadionlari yaxshi emas. Bitta ikkita bo'lsa Qayratniki, yana ba'zi stadion qolgani yaxshi emas. Tabiiy chimma tribunalar yo'q. Men xohlagan anu masjidda oddiyroq nom yo'q, chempionat bo'lsin, lekin bunaqa tarafdan zo'r bo'lsa sharoitlari, har xil polyalardan futbolchiga bo'lgan sharoitlar, organizatsionni bo'lsa, siz futbol uchun tanlasangiz bo'ladi. Menga shu tarafdan qanaqadir noqulaylik bo'ldi. O'shaning uchun qaytdim. Xo'p, Neftchini chempionlik yo'lidagi asosiy favorit desak bo'ladi? Bo'ladi, endi baribir hammasini vaqt ko'rsatadi. Kelasi turda siz sobiq jamoangizga qarshi o'ynaysizlar. Balki bu intervyu chiqqanda u o'yin o'tgan bo'lishi ham mumkin. Andijon bilan o'yinni qanchalik kutyapsiz? Kutyapman, yaxshi o'yin bo'ladi, qiziqarli o'yin bo'ladi. Baribir vodiy derbisi. Buni baribir tempini bilaman, vodiy derbisini. Qiziqarli o'yin bo'ladi. Kutyapman. Andijonga ham omad tilayman. Baribir jamoaning muxlislari o'zgacha. O'zimizni, davlatimiz baribir o'zining o'rinlari va muxlislari. Xo'p, muxlislar haqida gap ketdi. Keling, savol. O'zbekistondagi eng zo'r fan klublar qaysi jamoada? 3 talik. 1 2 3 o'rni bilan. Muxlislik emas, fan klub. Andijon baribir nomerada, aniq. Yana kim deyor? Andijon, Farg'ona, Baxtakor. O'zbekistonlik eng zo'r jarima zarbalarini tepadigan 3 ta futbolchi. Iskandarov, Abbos,
Sharof Muhiddin. Biz orada maydonda juda bir asabiy jasurni ko'rdik. Olimpiada ham qizil kartochkalar ko'payib ketdi, orada bir sariq kartochkalar. Buni sababi nima dedi? Endi bu bo'ladigan holat, hammada bo'lishi mumkin. Endi hech qaysi futbolist men olaman sariq kartochka yo'q, qizil olish uchun tushmaydi. O'yin jarayonida bo'lib qolar. Bu futbol, futbolda bo'lib turadigan holat. Lekin baribir muhim pallada, muhim e'tibor markazida bo'linganda bu xatolar kechirilmaydi baribir. Men eng asosiysi shunaqa muhim pallada hamma qo'rqqan bo'lsa ham bu narsadan men umuman bu narsaga yaqin ham olib kelmadim. Men ko'p shu narsadan gapirishardi, lekin Osiyo chempionatiga qarasak, men bitta sariq ham olmadim, hatto 6 ta o'yinni bitta ham sariq ham olmadim. Men aniqda odamlar o'ylayman shu ichki baribir ichki vatanga bo'lgan sodiqligingizdami, har tomonlama ham past baholadi deb o'ylayman. Men ozgina bahoni pastroq berishdi, chunki jamoamdagilar bilardi deb o'ylayman. Murabbiyimiz ham menga bu narsada ishondilar. Yaqin ham olib kelmadim jamoamni qiyin vaziyatga solishga yoki orzuyimiz uchun va umuman bunaqa narsalar bizga to'sqinlik qilolmasdi bu maqsad yo'lida. Hammamiz o'zimizni yomon hislat deymizmi, har qanaqa zararli anonimiz bor edimi, hamma narsamizni chekkaga surib turishga tayyor edik, jonimizni berishga tayyor edik maydonda. Shu borilmagan olimpiadani litsenziyasini bersa bo'ldi edida bizga, shu maqsad yo'lida edi. O'shaning uchun ham o'ylayman muhim parlada buni yana bir marta ko'rsatdim. Qaytanga har bitta o'yin 2-3 taraf sariqla oldirdim, 2 ta qizil, bittasini bermadi ko'rib, 1 ta qizil oldirdim jamoamga. Biz bu Osiyo chempionatida to'g'ri ko'rmadik, lekin o'sha superligada ko'p ko'rgandik orada bir. Endi baribir har qanaqa anov bo'ladi futbolchi anonsda. O'z bilan gaplashgansan, ha bo'ldi ana anaqa to'xtadi-yu degandingiz. Endi baland pastliklar har xil, bir tekis olib ketib bo'lmaydi hamma narsani. Shu hamma narsa bo'ladi, o'shanda siz tajriba orttirib olasiz, tushunib olasiz, boshingizdan o'tmasa tushunmaysiz-da. Lekin baribir shu fikrimda qolaman, siz muhim pallada eng kerakli payt jamoa uchun bo'ladimi, terma jamoa uchun shunaqa paytda qiyin vaziyatga tushirmasligingiz kerak. Oddiyroq o'rtacharoq paytda tushunib ketadi, siz buni tajriba qilib o'tkazib yuborsangiz bo'ladi, gap bo'lsa ham bir kun bo'lib o'tib ketadi, u sal baribir ahamiyati pastroq bo'ladi unaqa payt. Muhim pallada unaqa qilishga haqqi yo'q deb o'ylayman. Jasur Jaloliddinov o'sha yoshligida chiqqan futbolchi, Bunyodkorda va undan keyin RPLga borib keldi va Superligada ham 2-3 ta komandalarda o'ynadi. Yoshingizga nisbatan tajriba ancha kattaroq, chunki ko'plab jamoalarda yaxshi murabbiylar qo'l ostida o'ynadingiz. Qachon Jasur Jaloliddinov terma jamoada ko'ramiz? Rostdan ham yetarlicha tajriba to'playapman shu jarayondaman hali ham baribir. Yaxshi futbolchilar bilan, top darajadagilar bilan bitta jamoada bo'ldim. Murabbiylar bular baribir futbolda siz erisholmaydigan yoki pulga sotib ololmaydigan narsalarda, bu juda oltinga teng narsalar. Unaqa odamlar bilan ishlab o'tib boraverishingiz siz yig'ilib boraveradida sizda u narsa tajribangiz. Xudoga shukur shunaqa murabbiylar bilan ishlash nasib qildi. Xudo xohlasa hali davom etaman buni anonsida, harakatidaman. Nasib qilgani bo'ladi deb o'ylayman. Xudo xohlasa vaqti kelsa, nasib qilsa terma jamoada ham shunaqa vatanni sha'nini himoyalash nasib qiladi. Osiyo Kubogi taqdirlash marosimida siz marhum do'stingiz Diyor Rahimqulov surati tushirilgan futbolkada edingiz. Bu shu avvaldan reja qilinganmidi? Shunaqa qilib chiqaman. Ha, bu ancha oldin reja edi. Oldingi Osiyo Kubogida ham Toshkentda gol urib xotirlagandik do'stimizni. Har doim birga biz bilan. Baribir bizning komandada uni o'rni bordi, uni ancha mehnati bo'lgan. Shu yo'ldaligimizda, shu maqsad yo'lida paytligimizda uni yo'qotganmiz. O'shaning uchun ham Toshkentda ham rosa
niyat qiluvdik kubok olib uyga olib boramiz ota onasini bag'riga deb nasib qilmadi unda ham yaqin kelib erishaolmadik bu safar ham eng katta orzusi baribir olimpiada edi uni shuni orzusini amalga oshirish edi shunga erishdik xudoga shukur keyin komandamiz o'zini niyatimiz bor edi chempion bo'lib uyga olib boramiz kubokni shu uchun olamiz degan niyatimiz bor edi shuni nasib qilmadi baribir chempion bo'lib kubokka olib borish qattiq xohlovdik lekin anchadan beri niyat qilib kelamiz lekin baribir xudoga shukur har tomonlama yuzimiz yorug' bo'ldi do'stimizni ham yuzini yorug' qildik niyatlarini amalga oshirdik bu hamma narsa baribir yig'ilib kelib bosim kuchaygan payti ham oson emas edi bu narsa do'st deganda o'zi nimani tushunasiz bilmadim nimani tushunishimni manimcha yetkazib berolmasam kerak his tuyg'ularni tushunadida odam hop Diyor Rahimqulovni sizga eng ko'p aytadigan gapi nima edi shu xudo xohlasa birga olimpiadaga chiqamiz deb ko'p aytardi unda ham shu orzularimizga erishish to'g'risida ko'p gaplashardikda bilan yoshlikdan baribir o'sganmiz birga eng yaqin do'stingizmi eng yaqin do'stlarimdan pul sizni hayotingizda qanchalik o'rin egallaydi deyarli hech qanaqa biz bilamiz siz o'sha rossiyada ham yaxshi topgansiz unchalik baribir ahamiyati yo'q deb o'ylayman uncha pulni puldan muhimroq narsalar bor baribir ko'p topdingiz mana pul baxt olib kelar ekan yo'q baxt olib kelmaydi qanaqadir endi man o'ylagan baxtni kimdir baxtni boshqacha tushunar baribir man o'ylagan baxt pulda emasda baribir nimada yaqinlaringiz oldingizdaligida oila davrasida birga o'tirishingizda har bitta jigaringiz bilan birgaligida shu narsalarda deb o'ylayman sizda milliard pul bo'lishi mumkin lekin yaqin insoningizni oldingizga qo'ya olmasligingiz mumkinda uni olib kela olmasligingiz mumkin pulga taqsimlab bo'lmaydigan narsalar bor deb o'ylayman baribir hayotda erkak kishini ko'p pul buzadi deydiku bu gapga qo'shilasizmi buzishi ham mumkin hamma qanaqada kimdir o'zini vaziyatidan kelib chiqib bo'lishi mumkin baribir oilasiga ham bog'liq bo'ladi baribir o'zini vijdoniga g'ururiga tegishli bo'ladi bolam orada o'sha karyeringizda biroz pasayishlar bo'ldi kimlar yoningizda turdi shu bu hayot qonuni bo'lsa kerak faqat yaqinlaringiz oldingizda bo'ladi qiyin paytlarda olimpik sizni qayta uyg'otdi desa bo'ladimi shu fikrga qo'shilasiz kutganimdan ham ko'pini oldim olimpikdan chunki baribir bu komanda bilan birga bo'lganingizda ham chin ko'ngildan o'sha maqsadingiz uchun hamma narsani o'ylamasdan boshqacha narsada baribir olimpik deganda kimdirlarga bu oddiy nom oddiy komanda lekin biz o'zimiz bilamizda bu qanaqa narsaligini biz uchun chunki siz to'rt yil har kuni bitta orzu bilan uxlaysiz uxlashdan oldin olimpiadani o'ylaysiz uxlaysiz o'shaning uchun ham biza ham bu narsa bu loyihaga bor vujudimizni berdik xudoga tavakkal qilib o'ylayman o'shaning uchun biz ham o'shanga yarasha javobini olyapmiz o'zingizni omadli insonman deb hisoblaysizmi ha judayam qayerdan sezib qolasiz endi baribir vaziyatga to'g'ri baho berasizku chekkadan qarab ham o'shaning uchun ham judayam omadli insonman deb o'ylayman xudoga shukur qilamiz vaqt o'tgani sari ota onangizni sog'inyapsizmi yoki ko'nyapsizmi ko'nikyapsizmi baribir sog'inasiz sog'inch birinchi o'rinda yo'q qiyinlashib boryaptimi yoki ko'nikyapsizmi qiyinlashmaydi endi baribir o'zingizni ham hayotingizni o'ylaysiz baribir uylanishni o'zingiz ham farzandli bo'lib yaxshi ota ona bo'lishni ham o'shaning uchun ham bo'ladi lekin baribir ko'nikishdan ko'ra sog'inch birinchi o'rinda turadi olimpiadani olimpiadaga yo'llanmani qo'lga kiritganingizda menimcha birinchi xayolingizga baribir ota onangiz kelgandi ha baribir ular xursand bo'lganingizda ular sizdan ham 5-10 barobar 1000 barobar ko'p xursand bo'ladiku shu narsalarni baribir odam his qiladi
ichingizdan o'tadi bu narsalar. O'shaning uchun ham Xudoga shukur deyman. Bizani hamma komandamiz a'zolariga shunaqa baxt berdi-da Xudo bizga. İçimizden o'tadigan his-tuyg'ular hammani tasavvur qiling, ota-onalari qanaqa masalan baxtiyordi. Masalan o'sha baxtiyorlikni 1 million dollarga ham sotib olib bera olmaydi-ku. O'sha tarafdan ham qadri baland bu narsa. Insonlardagi qaysi xislatlarni hurmat qilasiz? Samimiylik. Va ochiq ko'ngillik shunaqa. Qaysilarni yomon ko'rasiz? Shu mana shu ichiga yig'avoradiganni so'zi boshqa, dili boshqa bo'ladi-ku. Shunaqa asosan. Va o'zingizda qaysi xislatni yo'qotishni xohlardingiz va qaysilarni bo'lishni? Shu faqat hayotda emas, shu maydonda shu asabiylashdi yanada xohlardim, yanada xotirjamroq bo'lishi qiyin ham. Lekin yanada shunaqa bo'lishni xohlardim. Bo'lishini yanada mehribonroq odamlarga ko'proq yaxshilik qiladigan, yaxshiliklar ko'p amal qiladigan bo'lish yanada xohlagan bo'lardim o'zimni. Sobiq jamoalaringizdan hozir deyarli hammasini ishlari yurishib ketgan, misol Andijon hozir mana birinchi o'rinda turibdi. Rossiyadagi jamoalaringiz ham yaxshi, lekin sizni o'sha chiqargan jamoa Bunyodkorda ahvol chatoq. Bu nima bilan bog'liq hozirgi Bunyodkorda bu darajaga tushib qolgani? Bilmadim to'g'risi. Kuzatyapsizmi? Men kuzataman, baribir Bunyodkor har doim qalbimizda bizni olib chiqqan jamoa bo'lganligi uchun har doim kuzatamiz, muxlislik qilamiz. Baribir hozirgi holat achinarli, baribir jamoamiz bunaqa holatga kelib qolgani. Lekin baribir ishonaman qanaqadir baribir yo'l topilishiga. Men o'ynab boshlaganimda o'sha payt o'zida ham oddiy payt emas edi. O'shanda qiyinchiliklar davri o'rtaroq edi. Biz ham katta qiyinchiliklar ko'rganmiz jamoa paytida ham. Svet bo'lmasdi, suv bo'lmasdi bir haftalab. Har tomonlama qiyinchiliklar bo'lardi. Polyamiz yopib qo'yishardi, har xil vaziyat bo'lardi, lekin baribir shu jamoani nomi uchun ham harakat qilganmiz. O'ylayman, bu safar ham baribir yo'l topiladi deb o'ylayman, faqat ozgina vaqt kerak. Jamoa o'ziga kelib olish. O'sha paytda sizni hattoki o'sha qiyinchiliklardan qutulish uchun yaxshi summaga transfer ham qilingan. Buni avvalgi intervyuda aytganiz va hozir Bunyodkorda qiyin ahvol boshlandi. Mavsum boshini olaylik. Mana o'rtada yana o'zgarishlar bo'ldi. Mavsum boshida o'zi qiyin edi ahvol Bunyodkorda, lekin biz bilardik, doim bunaqa ahvolga tushib qolgan qaldirg'ochlar o'z tarbiyalanuvchilariga ishonch bildirardi va chiqib ketar edi. Lekin bu yil o'sha 5 ta legioner olib kelindi va xorijlik murabbiylar umuman yo'nalish boshqa tarafga burilib ketib qoldi. Va yosh futbolchilarni biz deyarli ko'rmay qo'ydik. Endi yana o'sha o'tgan mavsum oxirida o'ynagan futbolchilarga ishonch bildiryapti. Qachonki yana o'sha tushib ketib qolganda. Men ham shunaqa deb o'ylayman. Akademiyaga ishongan to'g'riroq bo'lar deb o'ylayman. Akademiyaga shu paytgacha shuncha futbol chiqqan bo'lsa, hali hech qachon zarariga ishlamagan Bunyodkor. Nechta futbolchi o'ynatilgan bo'lsa ham bu vaziyatda ham qanaqa qiyin vaziyat bo'lishidan qat'iy nazar akademiya o'yinchilari qutqaruvchi rol bo'lganda har doim va oxirigacha shunaqa bo'lib qoladi. Qiyin vaziyatda baribir Bunyodkor tarbiyalanuvchilari o'z so'zini aytadi. Men o'ylayman baribir chekkadan qaysidir o'yinchi kelib sizni vaziyatingizni qarab o'zingizdagi vaziyatni to'g'ri tushunib harakat his qilolmaydi u narsani baribir. O'ylayman qanaqa qiyinchilik kun bo'lishidan qat'iy nazar o'zinikilar kechirgan yaxshida, bu hech qachon zararga ko'rmaydida baribir. Qanaqa bo'lsin o'zimiz murabbiy, o'zimizni futbolchilar bo'lsa, xoh yaxshi bo'lsin xoh yomon bo'lsin natija bu narsada o'zi yutug'i bo'ladi komanda. Hop, bizni oldin olimpiada kutib turibdi, yozda bo'lib o'tadi va guruhimiz
unaqa bir oson ham emas, bir qiyin ham emas-da. Ispaniya bor, Dominikan bor. Umuman shu olimpiadadagi shu guruh haqida gaplashsak. Va Ispaniya bilan biz o'ynadik Toshkentda. Ispaniya bilan o'ynadik, Misr bilan ham o'ynadik o'shanda. Yaxshi o'ynadik, kela jamoa bilan ham. Olimpiadaga ham yaxshi tayyorlanib boramiz. Har taraflama tayyorlanib, xudo xohlasa hammamiz sog'-salomat bo'lib tursak, olimpiadaga ham yuqori maqsadlarni ko'zlab boramiz. Endi olimpiadada o'ylayman, nomlarga alohida anov qilish uchun hammani o'zini tushunchasi bo'ladi komandani nomini eshitganda. O'shaning uchun ham buni to'g'ri qabul qilamiz jamoalarni. Juda ham ana katta qovurmaymiz qarshimizda hurmat qilgan qoldi. Vatanimiz uchun kurashga chiqamiz. Bilamiz biz hech kimdan naqa bir bosh kuchsiz emasmizda, hamma bilan harakat qilsak bo'ladi. Oxirgi yakunimiz bo'lgani uchun ham olimpiada baribir komandamiz oxiri nuqtasi bo'ladi. Chiroyli yakunlashga harakat qilamiz baribir bu yo'limizni, bu oltin avlodimizni chiroyli yakuni bo'ladi. Olimpiadaga har bir terma jamoa 3tadan yosh katta futbolchini olishi mumkin. Hozir Fransiya Mbappe, Giroud, Griezmannlarga harakat qilyapti. Argentina Messini olib kelishi mumkin. Agar bizda olish kerak bo'lsa, 3ta qaysi futbolchilarni olish kerak? 8 Pro Max. Bu uslub texnologiyalar va dizaynning timsolidir. Ushbu model nafaqat xavfsiz haydash uchun barcha zarur xususiyatlarga ega bo'lgan ko'rkam avtomobildir, balki o'z sohibi uchun maksimal qulaylikni ta'minlay oladigan noyob opsiyalar to'plamidir. Ajoyib dinamika, kuzovning dadil liniyalari va ultra zamonaviy interyer. Crossoverning ishonchli konstruksiyasi va yuqori o'tish qobiliyati O'zbekiston yo'llari bo'ylab sayohatingizni unutilmasga aylantiradi. Tigo 8 Pro Max bilan ko'zlagan marralaringizni zabt eting. Endi baribir murabbiylar hal qilishsa kerak bu masala. Endi jamoa sardor sifatida fikringiz. Endi baribir o'z ishini deya olmaymanda. Temur aka aytib o'tdi intervyuda shu milliy terma jamoadan 18tacha nomzodni yozib qo'ydik dedi. Shulardan kimlarnidir chaqiramiz dedi. Agar endi ular ham klublari ruxsat bersa dedi. Agar sizga qolsa kimlar qo'shilsa bo'ladi bu tarkibga? Bilmadim, chiqqandan keyin ko'ramiz. Endi hamma kuchli, endi bu yoqda murabbiylar o'zi har tomonlama o'ylayman, bitta yaxshi qarorni o'ylab topishadi deyman. Yo'q, o'zi umuman qo'shish kerakmi? 3ta yosh katta yoki shu yigitlar olimpiadani qo'lga kiritdi, shu yigitlar o'zlari o'ynash kerak. To'g'risi bu savollarga javob bera olmayman. Xo'p, agar olish kerak bo'lsa, qaysi pozitsiyalarga olish kerak? O'ylayman, istalgan nuqtani kuchaytirsa bo'ladi, chunki milliy terma jamoada ham har bir chiziqda yetarlicha kuchli futbolchilar bor. Himoya ham, o'rta ham, hujumda ham Eldor aka bor. O'ylayman, qiyin vaziyat bu ham, har tomonlama qiyin. O'shaning uchun o'ylaymiz, rahbariyat, murabbiylar o'zlari gaplashib, kelishib, komandamiz uchun eng yaxshi qarorni chiqarishadi deb niyat qilaman. Futbolchilar bunga qarshi emasmi? Yo'q, qarshilaydigan narsa yo'q. Hammamiz vatan uchun chiqib o'ynaymiz. Vatanimiz yutsa bo'ldi. Kimdir o'ynaydi, kimdir o'ynamaydi. Muhimi yutsak bo'ldi. Jasur, intervyu uchun rahmat, vaqtingizni ajratganingiz uchun Neftchiga ham, O'zbekiston U23 terma jamoasiga ham va sizga ham omad tilaymiz. So'nggi so'z o'rnida biz Jasurni yana o'sha Yevropa jamoalarida ko'ramiz. Rahmat. Xudo xohlasa hamma niyati yaxshi bo'ladi, o'shaning uchun meniki ham yaxshi, hamma Yevropada o'ynashni xohlaydi. Men ham xohlayman. Baribir xudo xohlasa olimpiadada yaxshi o'ynasak, katta imkoniyatda bu bizga. Jahon arenasida ham nimalarga qodirligimizni ko'rsatishga Osiyoda ko'rsatdik, Osiyoda hamma cho'qqilarni zabt etdik, Osiyoda bizni hamma biladi, nimaga egaligimizni, kuchga egaligimizni. Faqat endi jahon arenalarida ham o'z so'zimizni aytishimiz qoldi. O'ylayman, olimpiadada ham agar yaxshi ishtirok qilsak, nafaqat meni, hamma jamoadoshlarimni ham, hammamiz yo'limiz ochilib ketadi deb o'ylayman.
Rahmat kattakon suhbat uchun. Beeline TV sizning ko'ngilochar dunyoingiz bir joyda. 130 dan ortiq telekanallar APL, La Liga, NBA, UFC, Formula 1 musobaqalarini Beeline TV da tomosha qiling.